Buvamiz sigaret chekkan. Doktorga borgan, sigaret tavsiya qilgan. O'zini maxsus sigareti bor ekan bo'lgan. Oldingi yillarda ham isiriqda hattoki meditsina tomonidan ham tavsiya qilishdi. Isiriq tutat, boshqa qil, isiriqdan chiqayotganda qandaydir bir modda shu tutun tarkibida shu viruslarni o'ldirsa kerak. Endi biz uni ko'rmaganmiz isbotda. Lekin tabobat kitoblarida yozilgan. Allergiya o'zi bitta rang-barang narsa-da. Kimgadir o'sha isiriq yoqadi ham-da. Masalan, o'sha bizni buvamizni bronxial astma bo'lgan paytda sigaret chekkan. Doktorga borgan, sigaret tavsiya qilgan. O'zini maxsus sigareti bor ekan bo'lgan. Bilmayman u qanaqa. Men nafas qisib qolsa sigaretimni ber deb qolardilar. O'sha enamiz u sigaret chekmagan, u narsani davo deb berganligi uchun shuni, lekin bunaqaligi hashandalarga o'xshab ichiga tortib, mana shunaqa holatlarni bilmasdilar, unaqa narsaga ko'rardim. Men kichkina bola birga yonib yurganimda o'sha sigaretni tutatganlarda bor-da shu narsa. Endi mana isiriq ham shunga o'xshagan bitta narsa-da.